Так, chiroyli chixonlarimni raspakovkasi ikkinchi часть, birinchi частьsi уже profilimda. Biz sizlar bilan chixonlarni raspakovka qilayotgan edik. Давайте bitta-bitta kiygizib sizlarga ko'rsataman. Qaranglar qanaqa chiroyli chixol. Давайте qo'limni olaman. Shunaqa chiroyli, shunaqa asal просто. Buni hozir yozga прям вообще mazza qilib taqib yuraman. Bu meni ikkinchi chixolim просто. Посмотрите, что за милота. Ofsabga вообще yalt-yalt qiladi. Bu потому что перламутровый nimasi. Juda ham chiroyli. Va mana oxirgi chiroyli gilosli chixolim как раз meni tirnoqchalarim bilan mos. Buni bir gloklari ham bor. Hozir давайте birgalikda raspakovka qilamiz. Buni men Rossiyadaligimda zakaz qilib qo'ygandim. Rossiyada bu juda ham qimmat, bu yerda arzonroq. Давайте birgalikda raspakovka qilamiz. Bu yerda ikkita shunaqa birlokcha, bu чтобы qo'lingizga mana bunday tiqib, osib yurasiz, чтобы qo'lingizdan birdaniga tushib ketmasligi uchun. Menday qo'li qaltiraydigan qizlarga, yigitlarga bo'ladi. Qaranglar, ну что за милота, посмотрите. Tezda zakaz qilib olinglar, потому что tez bunaqa narsalar tez sotiladi. Keyin menga aytmanglar qayerdan olgandingiz, profillarini qo'ying, nima uchun tugadi demanglar. O'zi ko'p optim ketirmaydilar. Для души ketiradilar, chiroyli. Na zakaz esa qiladilar, zakaz qiladilar va sizlar uni bir 10 kun kutasizlar. Ikkinchisini bantikchalikni mana shu bantikchalikka mos qilib taqib qo'ydim. Juda ham chiroyli, realni. Ertaga prям modnitsa, голодница bilib yuraman. Zakaz qilinglar. Profillarni yana bir marta qo'yaman. Profillari 10 kunga tovaringiz keladi. Nimadir nalichida bor bo'lsa, sразу yetkazib beradilar. Boy narsani, nimani rasmini tashlab bersangiz, любой narsani yaxshigina narxda qilib beradilar, zakaz qilib beradilar. Aytgancha bizning oxirgi raspakovkamiz qoldi. Shunaqa yozda kiyiladigan slansilar, buni tagini qaranglar, podошвасы, vau, просто. Bu rezinoviy ekanligi uchun men bu yoqlariga strazi, qanaqadir niginchalar, nimadirchalar yopishtirmoqchiman. Tagi esa mana shunaqa qalinlikda. Buni keyinroq storieslarimga, ertaga Lindinga kiyib, sizlarga yana bir bor maqtanaman.